Mana akalar, inshaalloh. Sultonni Lord degan qo'chqori. Million nevarasi shunda. Millioner. Lopesni o'g'li. Million nevarasi. Xudo xohlasa, ertaga 16 число da, bugun 15 kechqurun, ertaga 16 число da Talasda katta выставка bo'ladi. O'shanga абсолют olib chiqiladi. Inshaalloh, akalar, rekord tenglaydi. Bolalar hozir ko'ryapsan. Rekord Qozog'istonda million, mashhur million 231 kilo bilan Guinness rekordlar kitobiga kirgizilgan. Xudo xohlasa, mana shu videoni bir soat oldin video qilyapmiz o'zimiz uchun. Ertaga rekord yangilagandan keyin qo'yamiz. Qo'chqorov bugungi kunda 232,5 kilogramm. Mashalloh. Ginnesler kitobiga kirgan. Yordi mana. Milliondan o'tdi. Keldi. 231 kilo bo'lgan million. Rekord Guinness kitobiga kirgizilgan. Bu 232,5 bo'ldi. Arashan seyirciler, mına Aldık. Qo'chqorov 232,5 kilogramm. Chorvoq, chorvoq. Азыркы учурдагы мына Орто Азиядагы эң оор салмактагы.